Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, ishlaringlar zo'rmi? Man turnir qilyapman, xabaringlar bor. Xabari bo'lmaganlar uchun mana shu Shayx kanalida, YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar va pastda описание da Telegram guruhimiz bor, o'shanga obuna bo'lib qo'ysanglar, turnir 180 UC beraman yutgan odamga, sovg'a bo'ladi. 100 kishigacha qatnashish mumkin. O'sha turnirda kim yutsa 180 UC beraman. Turnirga qanaqa qilib qatnashish mumkin desanglar, Telegram kanalida IDsini tayinlayman, lobbini kirasizlar. O'shandan kim yutsa beriladi. Pastda stream qo'yib qo'yaman, ya'ni turnirni strimi. O'shandan ham kuzatsanglar bo'ladi. Agar stream topolmaganlar, mana shu yerda o'zi turadi, shu yerda. Turnirda pastda turibdi. Kanalga kirib ko'rishinglar ham mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.